Ro'za tutgan odam 100% ro'zasi Alloh uchun bo'ladi degani. Alloh uchun bo'ladi degani. 100%. Mana ertaga saharlikka turib og'izni bekitdingizmi, iftorlikkacha ro'zani ochadigan ishni qilmadingizmi, iftorda og'izni ochdingizmi, 100% sizni ro'zangiz aniq Alloh uchun bo'ladi. Hozirgi jum'ani siznikini aniq Alloh uchun demasligimiz mumkin. Mani shu yerda ma'yuzam aniq Alloh uchun deyolmaysiz. Man qalbim biladi, Allohim biladi buni. Sizni ham qalbingiz biladi, Allohingiz biladi, Robbingiz biladi. Qalbimiz bilan oradagi Allohimizdagi munosabatni Alloh biladi. Hech kim bilmaydi buni. Lekin ro'za as-sawmu li va ana ajzi bihi degan Alloh. Alloh buni o'zi aytib ham qo'ygan. Ro'za faqat man uchun bo'ladi va uni mukofotini mani o'zimdan to'g'ridan to'g'ri.